alhamdulillah vassalotu vassalom ala rasulilloh assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hozir ikki rakatga o'qiganimiz surai karima tur surasi ya'ni bu surai karima tur tog'i bilan nomlangan sura hisoblanadi alloh taolo mana shu tog' bilan qasam ichadi satrlangan kitob bilan qasam ichadi va baytul ma'mur bilan qasam ichadi shun payg'ambar alayhissalom aytgan ekanlarki agar u qulasa kabani ustiga tushadi de degan ekanlar baytul ma'mur baytul ma'murga har kuni yetmish mingta farishta ziyoratga kirar ekan ziyorat qilar ekan mana bizda hajga umraga borasizku tepada farishtalarni tavof qiladigan masjidida u har kuni yetmish mingta farishta kirar ekan bir marta tavf uchun kirgani qaytib ikkinchi marta kirmas ekan yangisi kirarekan a siz qayta qayta hajga umraga boraverasizku u yoqdagi tartib boshqacha ekan yana yilga ham keyingi yilga ham pul bo'lsa boraverasiz lekin u yoqdagi kabani ustidagi baytul ma'murga bir kun kirdimi bitta farishta shu har kuni yetmish mingta kiradigan bo'lsa qaytib kirmas ekan faqat bir martaga ruxsat berilgan ekan hazrati umar juda xassos qur'onga ta'sirli bo'lganlarda hatto bolalarni ba'zilari o'yin qilib shu odamni hozir yig'latib beraymi deb deganda qolganlar qani qani desa borib ey umar ollohdan qo'rq desa yig'lab ketaverganlarda o'shanga bitta yosh bolani gapiga nimaga desa bu yerdagi gapni zalvori ollohdan bo'lgan taqvoni kuchliligidan oddiy bir so'z ham ollohni qarshisida hazrati umar o'zlarini ojiz zaif xor bir haqiqiy bandaligi hollarini tutganliklari uchun chidab turolmasdan yig'laganlar ubudiyat deymiz mana bandalikni izhor qilish qanaqa bo'ladi bilasizmi bandalikni izhor qilish siz ollohni qarshisida ya'ni ollohni huzurida o'zingizni xorligingizni tan olish bilan bo'ladi zaifligingizni muhtojligingizni a ojizligingizni tan olish bilan bo'ladi tan olishni his qilish ham kerak oddiy gap bilan ish bitmaydi <coughs> hazrati umarda mana shu narsa mana shu sifat juda jamlangan hammasi jamlangan biz aytdik kechagi suhbatlarda biz juda yam ko'p narsaga muhtojmiz lekin ba'zida davoyimiz olamni nima qiladi olamni oladi davoyimiz aslida juda bir bechora zaifmizda bitta bitta ko'rib chiqsangiz bunga tan olasiz eng avvalo zamon va makonga muhtojmiz biz zamon borki yashayapmiz makon borki yashayapmiz bizni oldimiz orqamiz o'ngimiz chapimiz tepamiz pastimiz bor qayerda joylashmang sizda shu oltita jihat bor ollohda oltita jihat yo'q bilib qo'ying siz bilan manda bor oltita jihat siz joylashgan joyda albatta oldi orqa o'ng chap tepa past bor lekin ollohda yo'q zamon va makonga juda muhtojsiz undan tashqari voyvu muhtojingiz juda ko'p havoga muhtojsiz ovqatga ke muhtojsiz kasal bo'lsangiz doriga muhtojsiz yoshligingizda ota onani qaroviga muhtoj bo'lmasa o'lib ketasiz ota ona sizga rahm qilmasa olloh qalbiga solmasa yashamaysiz siz o'sha rahmni kim soldi olloh soldi ota onangiz o'zi rahm yasab olmadi shu bolamga rahmli bo'lishim kerak edi dunyoga siz kelar kelarkansiz alloh taolo shu dunyoda sizga eng zarur narsalarni kelmasingizdan oldin sizga muhayyo qilib qo'ydi bilganmisiz shu dunyoga kelishingizdan avval sizga ikkita ko'z kerakligini nafas olishingiz uchun burun chiroyli chiroyli tovushlar şiş, eshitish uchun quloq qo'l oyoq sizga kerakligini bilganmisiz bilmagansiz sizni g'amxo'ringiz bor sizni doim g'amingizni yeydigan bor bir akamiz bor edilar ajoyib bir gaplari bor edi g'am yema qo'zim oldingda o'zim yoningda o'zim bu bandalarga ollohni aslida mehribonchiligi shunaqa hali biz dunyoga kelmasdan bu dunyoda bizga eng zarur narsalarni hammasini yaratib onamizni qonidan dunyoga keltirdi yo siz zakaz qilganmisiz buyurtma berganmisiz man dunyoga kelsam mana mana bu narsalar manga kerak yo'q kelganingizdan keyin sizni g'amxoringiz faqat buni faqat his qilish kerak aslida his qilish kerak mana shu oyatga tegishli joyi hazrati umar bir kun madina ko'chalarida aylanib yursalar bir uyda namoz o'qilayotgan ekan namozda aynan shu tur surasi o'qilayotgan ekan vatudeb tur va mastur deb tur surasini o'qilganda borib eshitibdilar eshitib oyat inna min dafi kelganda eshaklardan tushib devorga suyanib mazalari bo'lmay qolibdi shu joy kelganda allohni vadasi haq debdilarda eshikdan tushib devorga suyanib haligi joyda uylariga borib mazalari bo'lmasdan bir oy kasal bo'lib yotgan ekanlar mana shu oyatni deyishi bu nima edi qaysi oyat edi desa albatta robbingni azobi haq voqe bo'luvchi uni daf qiluvchi yo'q degan oyat shunaqa ta'sir qilib bir oy kasal qilib qo'ygan ekan hazratim odamlar bilishmagan ekan nimaga kasal bo'lganligini ko'rdingizmi qalblar pok bo'lsa qurondan shunaqa ta'sir oladi qalb kirlansa kasallansa o'ttiz bora o'qisa ham hozir nima u'qildi deb turaveradi malollanadi zerikadi tezroq tugasa edi deb qoladi yoqtirmaydi shoshadi ko'chaga ko'chada aytarli ishi bo'lmaydiyu shoshadi azizlar qur'on shunaqa muammo qur'onda emas siz qur'ondan foyda ololmayapsizmi muammo qur'onda emas muammo sizni qalbingizda turibdi qachon u jilovlansa qachon u sayqallansa qachon u tuzalsa endi u his qilishni boshlaydi hazrati umarlarni umar, umar qilgan narsa mana shu qalblardagi sir qalblardagi pokligida azizlar bitta bola bir yosh bola bir og'iz so'z bilan yig'lataverardi qarshingizga bitta hozir yosh bola kelib ollohdan qo'rq desa nima deysiz tirrancha yo'q yo'lni bo'shat deysizmi san nimani ham bilarding <laughs> qalb ancha muolajaga muhtoj u gaplarni zalvorni hazrati umarlar tushungan yani. oyat ikkita oyat ham bir oy mazasini qochirib qo'yavergan ular biz ishchib ishtib ketaveramiz shunaqa qalb ta'sirli bo'lsa shunaqa bo'lar ekan keyin alloh taolo jannatiylarni vasf qiladi jannatiylarni vasf qilganda o'sha bu dunyoda ota bolani agar hayotlari hayotlari ham ya'ni iymon asosida yashashgan bo'lsa bir birlariga to'g'ri kelsa oxiratni ham jam qilib qo'yar ekan ular ota onasiga iymon bilan erishganlar ergashganlar yoqda ham alloh taolo ularni qo'shib qo'yamiz birlashtirib qo'yamiz ularni amaldan kamaytirmaymiz ya'ni ota onasining amali kamayib qolmaydi bolaniki ham kamaymaydi yana bir bizga jannatiylarni muhim bir anaqalaridan sifatlaridan u yerda lag'uv gap yo'q ekan u yerda gunoh so'z yo'q ekan lag'uv gap bu dunyoda bor azizlar bilasizmi qalbingizni qoraytiradigan narsa lag'u ish bilan lag'uv gap bo'ladi lag'u befoyda hali gapdan na dunyoyingizga foyda bor na oxiratingizga foyda bor yo'q misol uchun bitta narsani aytsak misol aytadigan bo'lsak o'sha dollar maydalamoqchisiz sizga kurs qiziq qanaqa bo'lyapti narx navo mundoq qaraysizda internetga toshkentda nechi pul ekan yoki tanish bilishga telefon qilasiz siz lag'vu ustida emassiz chunki ehtiyoj tushdi bu foydali bir harakat endi lag'u qanaqa bo'ladi dollarni maydalamaysiz qani kurs nechchi pul ekan deb bir qarab qo'yasiz u yoq bu yoqqa kirib internet titib mana shu lag'vu chunki sizga kerak emas narsa bilan shug'ullanyapsiz siz maydalamaysiz dollarni yoki so'm olmaysiz dunyoyingizda shunaqa lag'u bor qiladigan ishingizni taftish qiling har bir lag'u sizga qalbingizga kichkina kichkina nuqta dog' bo'lib boraveradi na so'zda bo'lsin na amalda bo'lsin ta'sir qiladi u lekin jannatda o'sha lag'u yo'q ekan va gunoh g'iybat hasad tuhmat yolg'on degan so'zlar yo'q ekan alloh taolo o'sha joyda jannatiylarni gaplarini bizga oldindan aytib qo'yaptida chunki alloh taolo kelajakni ham biladi o'tgan zamonni ham biladi biz bilmaymiz ertaga nima bo'lishini bilmaysiz siz chamalab reja qilasiz xolos u rejangiz yuz foiz to'g'ri keladi degani emas balki hayotdir balki hayot emasdir inson bilmaydi lekin alloh bizni jannatga tushib u yerda nima gaplarni gapirishimizni ham biladi ya'niki o'sha joydan bizga xabar beryaptida nima deyapti desa u yoqqa borganda der kan gaplashib o'tirar ekan u yoqda ham dunyodagi hayotini eslar ha bilasanmi biz oilamiz ahlida davrasida oilamiz davrasida ollohdan qo'rqardik a bir birimizni shunga chaqirardik deb turib shuni eslashar ekan olloh Allah taolo shuni aytyaptida şey, o'sha dunyoda biz undan qo'rquvchi edik ey olloh bizni qutqardi mana ey yutdik biz qutqarildik olloh bizga marhamat qildi jahannam azobidan saqladi chunki biladiki hamma ham yutmagan hamma ham najot topmagan innakua biz avvallar unga ko'p duo qilardik bilarmiding duo qilishlarini eslashar ekan innahuhualbarrur rahim u zot juda yaxshilik qiluvchi rahim zotdir deb ta olsan demakki dunyo hayoti jannatda eslanadi nima qilganligi xursand bo'lib esladi yaxshi ham shuni olloh nima qilgan ekan bizga oson qilgan ekan o'ziz qilmagansiz olloh sizni qalbingizga suyukli qilmasa kira olmaysiz yuragingiz siqiladi bir qadam qo'ya olmaysiz lekin boshqa ishni bundan ikki barobar qiyin ish qilaverasiz lekin bu nasib qilmaydi shuning uchun nima qilamiz ulamolar aytgan ekanlarki insonda ikkita maqom bor iyakana nabudu va iyaka nastain maqomi bu o'sha fotiha surasidagi birinchisi nima iyakana nabudu maqomi shu ekanki ollohim mana man ibodat qilyapman man ro'za tutyapman man qur'on o'qiyapman man zikr qilyapman man ehson qilyapman deb turib banda birinchi maqomda yaxshilikni o'ziga nisbat berib turar ekan ya'ni birinchi maqomda u bundan kuchliroq va balandroq maqom bor nima desa nimasi bilan farq qiladi bu desa sandangina sangagina ibodat qilamiz birinchisida ikkinchisida sandangina yordam so'raymiz bu nima degani bilasizmi manemas san manga qildirding maqom ekan tushundingizmi man o'zim qilmadim qaydan qilaman man bunisi nargisdan balandroq turadi birinchisida man qildim desa ikkinchisi yo'q man qilmadim san qildirding qalbimga solmasa qilmaymanku m n deb turib tan olar ekan shuning uchun biz ham sekin sekin mana shundoq narsalarni his qilishni boshlashimiz kerak nimaiki yaxshilik bor bilingki bu olloh sizga ravo ko'rdi sizni bir hadyaladi bir sizni siyladi shuning uchun siz cho'ntagingizdan nechidi pul chiqara oladingiz yoki falon falon amalni qila oladingiz alloh va taolodan bizlarni o'zi yaxshilik yo'lida jamlashini baytiga qalbimiz bog'liq bo'lishligini zikriga ochiq bo'lishimizni va qalbimizni pok bo'lishini nasib alasin olloh arshda o'tiribdi de, osmonda deydigan bir masalaga bir bizni zehnimizga yaqinroq kelish uchun bitta misol keltiramanda shundan yana ham ochiqroq tushunib olasizlar hozir mana kompyuter uylari chiqib ketgan playstation o'ynaladi boylar bolalar juda yaxshi biladi buni ya'niki ichkarida har xil manzara shahar odamlar bor ya'niki har xil rollar ijro qilinadi tasavvur qiling o'sha virtual dunyo a virtual ya'niki kompyuter ichidagi dunyo u real dunyo emas u kompyuter ichidagi virtual dunyoni kim kashf qildi kim ixtiro qildi desa odam qildi uni buni tan olish kerak odam qildi odam yasadi hamma manzarani hattoki ichkaridagi pozitsiyalarni ham odam yasadi shunda ichkaridagi tasavvur qiling ichkaridagi ikkita jangchi bir biri bilan gaplashyapti bilasanmi deyapti bittasi bizni xo'jayinimiz shu dunyoda tepamizdagi osmonda yashaydi deyapti ikkinchisiga bu gapni aytyaptida ikkinchisi aytyaptiki bo'lishi mumkin emas deyapti u yana aytyapti yo'q falon joyda uni anaqasi bor o'tiradigan kursisi bor makoni bor saroyi bor mana shu dunyoda yashaydi desa ikkinchisi aytyaptiki jinnimisan deyapti san hozir san bilan man bu dunyoda yashayman u tashqarida yashaydi biz tasavvur olmaydigan tashqarida yashaydi biz uni bilmaymiz biz faqat virtualni bilamiz xolos bizni yasagan bizni ixtiyoro qilgan odam bu ichiga kirmaydi tushundingiza bizni boshqaradi lekin ichiga kirmaydi olloh misoldan oliy lekin bizni zehnimizga yaqin kelishi uchun aytyapmanki olloh ham biz tasavvur qiladigan olamdan tashqarida tushundingiza xohlang uni arsh deb oling xohlang osmon deb oling bizni miyamiz bunga yetmaydi shuning uchun aytyapmanda tasavvur qila olmaydigan ya tasavurigizdan tashqari narsani tasavvur qila olasizmi deyapman sizga yo'q deyapsiz ollohni ham tasavvur qila olmaysiz uni joylashuvini ham uni anaqasini ham shuning uchun biz nima dedik olloh borliq faqat osmon emas faqat biz emas faqat farishtalar emas yoki jannat do'zax emas butun borliqni yaratishdan avval qayerda edi degishi o'zi nima bo'ladi jumlani o'zida xato bo'lib qoladi chunki qaysi joyda edi degan gapga taqalib qoladida u endi biz boshqa gap ishlatolmaymiz chunki nima tasavvurimizni ichida bundan boshqa lug'at yo'q bizda shuning uchun alloh taolo mahluqoti borliqni yaratishdan avval qaysi o'rinda deganda de siz joyi tushunmang qaysi holatda bo'lsa qaysi holatda bo'lsa undan keyin ham o'sha holatda yaratgan narsalarni ichiga kirib olmadi tushundingiza agar yaratgan narsalarni ichiga kiradigan bo'lsa ollohni ollohligi qolmaydi xudoligi qolmaydi nima uchun kerak bu narsani bilib olishimiz olloh yaratganlarni birortasiga muhtoj emas na zamonga na makonga muhtoj emas biz muhtojmiz hattoki biz allohni sha'ni u yoqda tursin jannatda payg'ambarimiz ko'z ko'rmagan quloq eshitimadaydigan insonni tasavvuridagi yo'q narsalar bor dedilar ne'matlarni o'ziga hali tasavvurimiz nina qilib qolar ekan tormozlanib ekan jannatni ichidagi ne'matlar bor ekanda bu tasavvur har qancha tasavvur qilib yigirma to'rt soat tasavvur qilmaysizmi u tashqarida turibdi tasavvuringizda endi u uyoqda borganda inshaalloh ko'riladi ya ha buni buni bilmas ekanmiz shuning uchun alloh taolo nima deydi v ollohni ilm bilan ihota qilolmaydilar ya'ni kashf tadqiqot o'tkazib bo'lmaydi olloh ustida aniqlayman oxiriga yetaman deb u tashqarida turibdi xuddi virtual dunyodagi ikkita ishtirokchi ikkita o'yinchidan uni yaratuvchisi ya'ni ixtiro qiluvchisi tashqarida turgani kabi aynan o'zi demayman sizni tasavvuringizga yaqin bo'lishi uchun allohni bizni tasavvurimizdan tashqarida turibdi tushuntira oladimi o'sha uchun internetga kiradimi nimadir kitob o'qiydimi mani dunyoyimga shuni qanaqa yoki oxiratimga nima foydasi bor degan a oldiga qo'yadi yo manaqa manaqa foydasi bor desa qiladi uni yo просто man zerikib ketdim tushundingiza nimadir bilan ovunishi keraku odam deydigan bo'lsa kerak emas u lag'u bo'ladi u tushundingiz a aniq maqsad bo'lishi kerak internetga kirishda ham lekin juda ko'pchilik aniq maqsad bilan kirmaydi vaqtini behuda o'tkazish uchun kiradi tushundingiz a shuni o'rtasini ajratib olish kerak zerikkandan kiradi vaqtini behuda o'tkazish uchun kiradi bu oqlangan ish emas <coughs> bu o'yn o'ynab o'tiradi to'g'ri aytasiz hop savollar bo'lmasa bo'lmasa duo qilamiz a allohim o'zing bizlarga foydali ilmlarni bildirgin va o'rgatgin anglatgin ne'matlaringni his qildirgin bandaligimizni o'zimizga allohim ko'rsatgin allohim bizga bergan ilmlaringni hayotimiz va oxiratimiz uchun foydali qilgin bi rahmatika